Qishlog'im mana shu shekilli. Dada, mana shu qishloq. Endi merni qayerdan topishim kerak tezroq. Mana shu katta merdi bo'lsa kerak. Gol ur, Realdagilar, ur, ur, ur. Yaxshi gol. Hop, hammaga salom, obunachilar, sizlar bilan Twix. Hop, obunachilar, men Realda o'yin tomosha qilib turdim, Barsa bilan Realga. Plus gol urdi. Hop, bizda qaranglar, nima o'rnatilgan, mer juda ham bir ajoyib narsa o'rnatgan, qaranglar. Mana bu yerda qurilmacha bor. Mer shunday chaqirmoqchi bo'lsa, o'zini ichida uyidan shunday knopkachani bosadi-da, bizni chaqiradi. Hop, qanaqadir tetilyapti. Aa, Twix, qanday, yaxshimisan? Ha, janob mer, yaxshimi? Tez meni uyga kel, syurpriz bor. Qanday syurpriz? Kelsang bilasan. Ha, hozir boraman. Hop, telefonim va nima kerak? Hop, telefon olaman, buni. Hop, obunachilar, o'zlar yaxshimisizlar? Bilaman, anchadan beri videorolik chiqmayapti, chunki menda juda ham ko'p muammolar yuz berdi. Hop, qishlog'imiz juda ham katta bir yangilanish qilyapti, ko'rishlari mumkin. Qishlog'imiz noldan qurilyapti, eski joylarni buzib tashlashdi. Umuman noldan qurib tashlashdi. Hop. Hamma ekinlarni ikki bo'lib ekmasdan o'zi merga topshirgan, chunki mer ekishimizni anaqa qilgan, ekishimiz uchun o'zi beradi, xullas, mahsulotlarni. Hop, bularni hammasini tezroq olib olsam bo'ldi. Hop, bo'lib o'tgan safargi video juda ham yaxshi kelgan. Bilaman, anchadan beri video chiqmadi, chunki aytdim sizlarga yana bir marta. Bu xona qanday ekan? Bilmadim. Hop, assalomu alaykum, mer. Kirsam bo'ladimi? Ha, kiraver. Hop, qanday syurpriz demoqchi edim. Nima? Mbappe. Ikki nima Mbappe? O, men Mbappeman. Yo'q, yo'q. Janob men mana sizga, xullas, ekinlarni topshiraman barini. Hop, hozir kamerani olaylik. Hop. O, mana obunachilar ko'rishi ham mumkin. Bizni qishloqqa уже Mbappe keldi-da. Oy, oy, kamerani yig'ishtir. Mayli, mayli. Hop, mer, siz xullas nima xizmat? Xullas, Mbappega uy qurish kerak. Tayyor uy bor-ku, mana bu tashlarni o'shani remont qilib bersang, soqqasini o'zim beraman senga. Aha, mayli. Xo'p, mebellarchi? Mebellar tashqarida, sandiqda. Okey. Xo'p, obunachilar, qishlog'imizga Mbappe keldi. Yo'q. Voy, nima edi bu? 8 oy nima qilaydi bu yerda? Hop, o'tib ko'raylikchi. Adam mebellar bor ekan shu yerda hozir. Inson hozir nimasini bolta bilan kirkam olamanda уже uyda remont qilishga tursam bo'lmaydi. Xo'p. Coca-Cola kerak emas, kamera qo'yib qo'yaman. Telefon mayli. Hop, kirkam olamiz. Bolta qo'ya, mayli. Xo'p. Birinchi bo'lib uyga kirib olaylik hozir. Hop, hozir tez tez qancha narsa ketishini ko'rishimiz kerak. Bu uncha ko'p narsa ketmas ekan, tepalarni nima qilib beraman. Bu oldin bu yerda buzish kerak. Xo'p, buni buzamiz. Mana bu yerda, mana buni, bu yerni, hop. Mana buni ham buzib tashlaymiz. Hop, bu yerni, bu yerini. Hop, уже bo'ldi. Hop, mana bu yerda bor ekan bitta. Derazalarni o'zi qo'ysa kerak, bilmadim yana. Xo'p, bo'ldi, mana bu yerda butilka ham bor. Xo'p, ichkari juda ham hidi yo'q, atak mana bu to'rlar bilan tashlash kerak. Xo'p, endi bularni chiqqaniga mana bu yerga, xullas, bu kerak emas. Hozir men bolta yasab olishim kerak o'zim, chunki boltam yo'q. Mayli, hop, bitta bolta yalkanmas. Bo'laveradi mana. Hop, obunachilar, bizda qishlog'imiz yonida poyezdlar qurilgan. Uchidaga bir bor ketishimiz kerak. Hop, o'sha yetsa kerak. Bo'ldi. Hozir hoppa, hoppa. Bunday qilamiz. Bitta bir dona inverter yetadi. Xo'p, buni bu yerga qo'yamiz, buni bu yerga. Xo'p, bir dona bolta kerak, menga boshqa hech narsa kerak emas. Xo'p, bo'ldi, boltani ham oldim. Biz olamiz buni. Endi qaranglar, biz hozir shaxtaga tushish zarur emasda. Mana shu yerdan tushib kavlab ketamiz. Yo'q, o'zi ko'mir, lekin ko'mir, bu ko'mirni pullaymiz. Yo'q, ko'mir ko'mir ekan bu yerda. Yo'q, hop, tezlashib tezlashib bo'lsa, hammasini kovlanamiz. Ko'mirni lekin sotishga sotaman, jarima yozamiz lekin farqi yo'q. Hop, bularni olamiz, bularni olamiz, olamiz. Tezroq faqat Iloji boricha, chunki men shoshyapman, ketishim kerak. Voy. Bu daraxt nima qilyapti? A, yo'q. Boyagi daraxtni tomiri ekan. Xo'p, hammasini shilib bo'ladi. Yetib borta bo'lib ko'mir bo'lib mumkinmi? Xo'p, buni tezroq olamiz. Voy. Narsa mayli. Xo'p, buni ham olamiz. Hoppa. Hoppa. Xo'p, tezroq chiqamiz, chiqamiz, chiqamiz. Xo'p, bo'ldi, yetib. Xo'p, emasam birinchi bo'lib mana bu eski daraxtlarni sinib tashlaymiz. Ammo bir xullas, men juda ham uy qurishga professional emasman. Chunki tepalarga chiqib, uni to'g'irlash. Xullas, mana bu o'ziga boshqa odamga taqib beradi, xullas. Keyin mana bu daraxtdan qutulish kerakda, shu yaramas o'rgimchak to'rlari. Hozir buni yasaymizda, qaranglar, qaranglar. Fox mox kodlarini просто так. Xo'p, obunachilar, kanalga a'zo bo'lish esdan chiqmasin. Nimaga hech kim a'zo bo'lmayapti? Mening yangi kanalimga ham, eskisiga ham men sizlardan juda ham xafa bo'lyapman, do'stlar. Xo'p, agar har 2 kunda yoki yana yoki har kuniga bittadan yoki ikkitadan video chiqishni olsalar, albatta kanalga a'zo bo'lib qo'yinglar. Xo'p, o'zimni olmaslikka kamsitishib oldim, mayli. Xo'p, buni olamiz, mana bunday buni. Xo'p, o'tlar juda ham bir nima desam bo'ladi, tosh bilan birlashib ketganmi? Bunaqa mutatsiyaga uchragan, mutant bo'lib. Xo'p, buni bu yerga qo'yamiz, bu yerga ham, mana bu yerga. Xo'p, obunachilar, keyingi safar qishlog'imizga kimni olib kelay? Istalgan futbolchimi yoki mashhur blogermi, farqi yo'q. Istaganini olib kelib berishim mumkin. Просто faqat sizlar поддержка da bo'lishlaring kerak. Kanalga obuna bo'lib, videoga layk bossalaring, man video olishga ishtahim juda ham ko'payadi-da. Keyin men ko'proq video olaman. Keyin nima bo'ladi? Ha, albatta, ko'proq video chiqadi. Xo'p. Tezroq, tezroq daraxt olaman boshqa. Bizni qishloqda bir o'tinchi bor edi, atak u ham ketib qoldi shu nomardga o'xshab. Bizni qishloqda juda ham bir agressivniy narsalar yuz beradi, g'alati g'alati, xullas. Xo'p. Do'stlar, nima deysizlar, tezroq kanalga ham, kanal tugul, mayli, kanal mayli, Telegram kanalimizga ham a'zo bo'lib qo'yinglar, obunachilar. Biz Telegram kanalimiz bor. Описание ga yozib qoldiraman, Telegram kanalim ссылка sini qo'yaman. Voy. Shu yana daraxt chiqdimi? Qolganicha. Baribir olamiz. Qarang. Xo'p, buni menga birinchi bo'lib bitta mana, voy. Mana bunday. Xo'p. Obunachilar, bilaman, video olishga juda ham qiynalyapman. Yo, nimaga Jennerson. Men nimaga ketga yasadim hozir? Yo'q, menga la'natli bolta kerak edi. Ha, mayli, mendan adashib o'shani pullanamiz. Ehe. Xo'p, tezroq olamiz. Xo'p, obunachilar, tezroq, tezroq bo'lsa ketishga ham ulguramiz. Tezroq bo'lishi kerak, faqat men qayerga ketishimni aytmadim, shaharga ketishim kerak. Qishloqlar shaharda majlis qilishyapti. Xullas, shaharga borib majlisda, xullas, men o'zim boshlovchiman. Boshlovchilik ham juda ham ajoyib qilib qo'yaman. Xullas, agar men ishlatayotgan modlar kerak bo'lsa, mana shu videoga 100 dona layk, mana masalan 1000 ta odam ko'radimi? Bironta odam layk bosmaydi yoki kommentariy umuman yozish niyat yo'qmi deymanda. Agar shu videoda 10 ta kommentariya yozsalar ham, shu 10 ta kommentariyani ichidan bitta odam tanlab olaman, tanlab olamanda, man o'sha odamga barcha modlarimni tashlab beraman. Xo'p, uning uchun nima qilishimiz kerak? Kanalga obuna bo'lamiz, Telegram kanaliga a'zo bo'lamiz. Keyin nima desam bo'ladi? O'zimni yangi videolarimda o'sha omadli obunachimni olib chiqaman. Xo'p, mana bularni ham tuzib qo'yamiz. Bo'ldi. Buni bu yerga, buni bu yerga. Ha, bo'ldi. Xullas, oynalar yo'q menda, chunki oynalar pulda shu. Merantadan ajoyib. Men eshitib qolmasam, yaxshi odam ber, просто sal asab buzarroq. Jonga ketgan, uni qil, buni qil. Qishloqda kuniga mehmon, kuniga. Просто keyingi safar Neymarmi yo Ronaldomi kelsa, sizlar gumon qilmay qo'yinglar. Chunki menga farqi yo'q. Istalgan futbolistni chaqiradi, chunki menda puli ko'p, a menda pul yo'q. Chunki sizlar obuna bo'lsalaring, YouTube menga pul to'laydi. Ha. Shuning uchun kanalga obuna bo'lamiz, layk bosamiz. YouTube menga pul to'laydi va men yangi klaviaturani voy, mana bu narsa nima kerak? Bu shaxtaga boraman bo'lsam. Asab tuzib. Hop, boyagi shaxta qayerda edi? Ah, mana bu yerda ekan. Hop, voy. Voy, jinarsan. Aka. Bo'lib, voy, bu yerda ham shaxta yo'q, bu yerda oddiy qumga o'xshash narsa bor ekan. Xo'p, bularni tez-tez terib olamiz. Hop, tezroq, tezroq, tezroq. Bolalar yozda chillasi bilan juda ham issiq. Sizlar konditsioner tagida o'tirib olib, ya'ni konditsionermi yoki muzlatgichmi, xullas, tagida o'tirib olib, mening videolarimni ko'ryapsizlar, bilaman. Lekin sizlar videoni oxirigacha ko'rmaysizlar или layk ham bosmaysizlar. Man sizlardan juda ham xafa bo'laman. Shuning uchun videoga layk va obuna. Bo'ldi. Sizlardan boshqa narsa kerak emas. Xo'p, menga layk bilan obuna bo'lsa bo'ldi. Jinnasin, bu toshlarni mana bu yerga qo'yamiz. Bu tepasigacha, tepasini merda o'zi qildirib beradi ustalarga aytib. Twix, nima sen hammasini oxirigacha qilmayapsan deyishlari mumkin. Просто men shoshyapman, do'stlar. Boya ham aytdim, men majlisga shoshyapman. Majlisda men boshlovchiman, jinnasa. Shu boshlovchilikni menga berishmasa bo'larmiki? Yo'q, ular atayin qilish kerak. Xo'p, bo'ldi, hamma narsalarni tayyor qilib qo'ydim. Xo'p, hozir merga borib aytaman. Xo'p, mer, hamma narsani qilib qo'ydim. A, yaxshi, xo'p. Endi mebellarni olib borib joylashtirib qo'yaver, bo'ldi. Xo'p, mayli. Xo'p, buni bu yerga olamiz, buni bu yerga qo'yamiz. Qaranglar, kerak narsalarni mana shu yerga tashlab yuboraman barini. Chunki bular ortiqcha. Bu yer birinchi pulni o'zimiz kelishib ketamiz. Xo'p, mebellarni endi birin-ketin olib olamiz. Tez, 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 tez. Voy, bu yerda sandiq ham bor. Sandiqda ichida sandiq ekan. Xo'p, tezroq, tezroq. Televizor. Mana bu yerni ham to'g'irlash kerak. Eshik ham yaxshi qilinmagan, ko'ryapsizlar. Xo'p, bu yerda bitta versak qoldi. Xo'p, endi boshlaymiz. Mana bu yerga gaz plitasi, anta, gaz plita bu yerga bo'lsa, xo'p, buni olamizda, buni mana bu yerga, bu yerga muzlatgich. Xo'p, mana bu yerga mebelni qo'yamizda, qaranglar. Xo'p, buni olib bunday bunday qilamizda, televizor o'rtaga, stolni mana bunday qilib qo'yamiz. Nimaga Mbappe o'zi bilan faqat shu manoni olib kelgan, bilmadim. Shunchalik kambag'almi yoki uyini to'ldirib tashlasa, umuman uyni to'ldirib tashlasa, qasr qilib yursa ham bo'laveradi. Nimaga aynan bizni qishloqqa keldi o'zi? A, sandiq olib ketibdi. Ha, jiyanasi. Ё-моё, nima Minecraft baglari rahmat. Faqat Minecraftda bug bo'ladi. Borki, boshqa o'yinlarda unchalik bug bo'lmasa ham, Minecraftda juda ham buglar ko'p. Shuning uchun Minecraft buglar mana bu yerda narsa yo'q. Qoldi, ko'rdingmi? Minecraftda shunaqa oltin qoida bor. A, bu yerda nima? Bank kartani nima bo'ladi? Xo'p, merga aytay, hamma narsani qilib bo'ldim. Xo'p, mer, hamma mebellarni ham qo'yib bo'ldim. Ha, rahmat senga, Twix, senga o'zim pul tashlab beraman. U so'nggi rahmat, Twix, obunachilarga oy, tezroq kanalga obuna bo'lishsin. Ha, rahmat, Mbappe. Sizni peshonangizdan, kalboshingizdan, ey. Xo'p, bo'ldi. Xo'p, obunachilar, hammaga xayr. Voy. A, aytdim sizlarga, Minecraftda eng zo'r ana o'yin. Minecraft buglarga juda ham to'la. Xo'p, obunachilar, keyingi videoda ko'rishguncha xayr, sizlar bilan Twix bo'ldi. Xullas, videoga like bosish, kanalga obuna bo'lish va yangi video 100 ta like va 10 ta kommentariy va modlarni tashlab beraman. Xayr.